Har kuni 14 soatlik umri ikki tandir yonida o'tadi bu ayolda. Tabassum qilganida 200 yorishib ketadi. Tabiatning o'zi go'zal qilib yaratgan bu onani. Shu sababli yuzi bo'yoqlarga muhtoj emas. Peshonasidagi ter esa uning asl mehnatini, farzandlarini halollik bilan katta qilayotganini ko'rsatadi. Tong, soat 4:11. Sanobar opaning xonadonida hamma uyg'ongan. O'g'li xamir mushlashni boshlaydi. Opa esa tandirni qizitish kerak. Sanobar opa G'aniyeva shu oilaga kelin bo'ldi-yu, qaynonasidan dang'ara non va oq patirni tayyorlashni o'rganibdi. Qaynonam o'rgatgan hamma yo'qdi. Xamir qilishlardi, non yasashlardi, yopishlardi. Ayamda o'zi yopardi-da. Keyin bularni oldida o't yoqib yurib o'rganganman. O'rgan. Bilmagansiz? Yo'q, bilmaganman. Endi jo'n non qilardik-ku, bunda qilardi, bilmasdik-da. Mana shu ayam bo'ladi, ustozim o'rgatgan qaynon. Nonovachilikning qoidalari. Siz va biz bilmagan sir asrorlari bor. Sanobar opa kelinlik vaqtidayoq hammasini qaynonasidan o'zlashtirdi. Bugun esa shularning hammasi amalda. Birinchi o'rinda pokizalikni o'rgatgan. Nimaga? Nonga pokizalik bilan qilasiz-ku. Xamirlarni yaxshi pishirishdi, chiroyli yasashdi. Nonda tandirda holat qanday ushlab turishlardi o'rgatgan. Qizib turgan tandirda ikki xil non yopilyapti hozir. Oq patir va dang'ara non. Ikkisini tayyorlashda ham Sanobar opa mahoratli bo'lib ketgan. Ammo tayyorlashi qiyin bo'lgan jarayonlar ham bor. Injig'anash oq patir bo'lardi, yog'li patir. Uni singdirishingiz kerak, tandirda ushlab turishlar, o'ziga nimasi bor-da, har bitta nimasini. Shunday qiyinroq mana shu. Tayyorlash jarayoni osoni, tandirda holati qiyin buni. Kema bu kiloli nonlar. Bular hozir bularni mavsumida, hozir yozda ko'p ketadi bular. Sanobar opa bir kunda 20-25 marotaba tandir ichiga kiradi va non yopadi. Tirikchiligimizda kiramiz-da endi. Shuni orqasida mana uyqu bergan qaynanam, qolganlar o'zimiz davom ettiryapmiz, bolalar o'qityapmiz. Kelin oldik, shu novoychilik orqasida o'g'limni uyladik. Bolalar o'qiyapti, shular o'qityapmiz, shu nima tirikchilik orqasida. Darvoqe, asosiy ma'lumotni aytmoqmiz sizga. Opa bir xonalik uyini non tayyorlash uchun ajratgan. Mahalladagi 10 nafar ishsiz ayollarni uyiga chaqiradi. Ular esa nonni yoyish, chekishlash, yog' surgash ishlarini amalga oshiradilar. Mehnatlariga kunlik pul va issiq non beradilar. Opa o'zidan tashqari qo'shnilarining ro'zg'ori but bo'layotganidan faxrlanadi. Endi novoyda qilgan ishingizdan ko'ra faxrlanasiz-da, shunday xalqdan foydasi tegganida. Odamlar yeganda rahmat deydi. Shundan nima qilib faxrlanasiz-da, baribir qilgan ishingizda. Dang'arada nonvoylar ko'p. Har birlari o'zlarini tanitish maqsadida turli e'lonlarni tarqatadilar. Ammo Sanobar opa reklamaga muhtoj emas. Kunda tandirda yopayotgan 1000 ta nonga xaridorlar naqd. Xo'j, noningiz yaxshi bo'lsa, pokizalik bilan qilsangiz, mehr berib qilsangiz, telefonda hojat yo'q-da. Reklamani, o'zlari klientlar qo'y bir kun hamdan bermaydi. Dam olmang deydi mijozlar. Hech qachon ishidan nolimaydi. Shaharlik ayollarga havas ham qilmaydi. O'z ishini sevadi va bu uchun doimiy harakatda. Endi zeriksam tandirda oldida degan gap bilan bo'ladimi? Yo'q. Nimagaki shuni orqasidan bo'lyapti-da hamma narsa. Qilganimdan faxrlanaman o'zim. Kuch bag'ishlaydi. Dang'ara tumani oila va xotin-qizlar bo'limi esa opaga doimiy yordam qilishga tayyor. Xullas Dang'araning eng mazali nonini iste'mol qilish ishtiyoqi sizda uyg'ongan bo'lsa, Sanobar opa G'aniyevaning xonadoniga mehmon bo'ling.